hozir investorlarni yig'ib qo'yganmiz, hozir gaplashib o'tiribmiz. Loyihalar bo'yicha marhamat, ko'rsatamiz. Bizda hozir Bektemirda 10 ming dollardan 300 million dollargacha bo'lgan investitsiya loyihalarimiz bor. Bir necha investorlarimiz shu loyihani ko'rib, menga shu loyiha ma'qul, mana shu loyiha bo'yicha men o'zimni mablag'imni to'g'rimi-to'g'ri mablag'imni ajratishga tayyorman degan loyihalarimizdan hozir taklifini olgan investorlarimiz o'tiribdi. Ochiq muloqot jarayonini o'zingizlar ko'rishingiz ham mumkin. Investorlar bilan gaplashish vaqti belgilanmagan, chunki ularning juda ko'p savollari ularda tug'ilishi mumkin. Bu savollar ham moliya sifatida, ham loyiha, ham infrastrukturani bizdagi arxitektura bo'yicha savollar bo'lishi mumkin. Bular o'zini savollariga aniq javob olib o'zini fikriga ega bo'lib bir qaror bermaguncha biz gaplashaveramiz bular bilan. Muzokaralar zalini biz tayyorlaganmiz. Shu muzokaralar zalida hozir tadbirkorlar bizni kutmoqda. Birga qatnashsak bo'ladi demak. Albatta. Bizda 60 gektarlik joyimizda 7 ta lot, to'g'rimi? 7 ta lotni hozir bizga ko'rsatib berishingizni so'rardik, iltimos qilardik, marhamat. На этой территории у нас будет получается как раз 5 лотов, которые будут находиться на в аквапарк. Одно из как бы из этих наших лотов. Второе это будет торговая точка, где будет аутлет открываться. Лоихасы орнида аввал нима бўлган, нима қилмоқчи бизга тушунтириб беринг. Мана Рохат круги бўлса, Рохат кругида мана Бахт кўлимизни 60 гектарлик жой билан чегараланган. Lekin hozirgi kunda Baxt ko'limizni ikkiga bo'lingan, ya'ni bu yerda Chirchiq daryosidan kelayotgan suv kiradi va Baxt ko'lida ko'l bo'lishi kerak edi. Lekin shu ko'lni hozirgi kunda zamonaviy standartga javob beradigan investitsiya loyihalari bilan amalga oshirmoqchimiz va shu ko'l Baxt ko'l qoladi hozirgi kunda 20 gektardan katta bo'lgan joyga ko'l qilmoqchimiz, undan tashqari akvapark. У вас какие проблемы с хакимиатом, с банком, с ведомствами? Какие-то проблемы есть у вас? На сегодняшний день у нас проблем абсолютно никаких нет. Ведутся работы, которые идут в рамках этого законодательства и всех работ, поэтому... Bu tabiiy ko'l, lekin bularda hozir tabiiy ko'lni o'rniga katta akvapark quramiz degan joylarda mana shu akvaparkni ham quringlar va tabiiy ko'limizni keng holatda plyajni, ya'ni bemalol cho'mila oladigan tabiiy ko'lni joriy qilish masalasini qo'ydim. Bularga ham ma'qul kelyapti, hozir endi loyihalarni ozgina o'zgartiradi. Mening ismim Donmas Joshqon, kompaniyamiz Unichan. Bizim endi avvalambor bizga shu imkoniyatni yaratayotgan O'zbekiston davlatiga va prezidentimiz Ali janoblariga juda katta rahmat. Bektemir kichik sanoat zonasida 2000 metr kvadratda joylashmoqchimiz. Ishlab chiqarish qilamiz. Siz o'zi Istanbuldan. Istanbuldan. Kichik sanoat zonasining ichida bo'sh joy bor edi. Biz shu joyga 1200 kvadrat metr yopiq zidaniya qurmoqchimiz. Buning ichida 3 ta loyiha bo'ladi. Birinchi loyihamiz silikon germetik ishlab chiqarish bo'yicha. Ikkinchi yo'nalishimiz mana shunaqa chetdan kirib kelayotgan, Turkiyadan, Rossiyadan kirib kelayotgan tekstil sohasida, inshoot sohasida va poligrafiya sohasida ishlatayotgan seramiklik buning nomi. Buni ishlab chiqarmoqchimiz. Va uchinchisi inshoot ishlarida ishlatilayotgan ximikatlar bor. Bu betonning nimasini sifatini oshirish uchun qo'shilayotgan ximikatlar. Biz bu ximikatlarni ham bu yerda ishlab chiqarmoqchimiz. Omborxona bo'lib ishlagan ekan. Omborxona bo'lgandan keyin etdi ortiqcha svet, suv, gaz degan narsalar aniq, lekin bizani hozirgi ishlab chiqarish jarayonimiz svet, suv, gaz kerak bo'ladi. Usiz iloji yo'q. Bu 750 kvadratdan iborat binokor mahallasida. Hozirgi kunda bu yerga investitsiyangizni kiritayotganingiz uchun hamma kommunikatsiyada sizga yordam beramiz, undan xavotir olmang. Faqat bu ishni tez amalga oshirsangiz, xudo xolasi borib bu joy ochamiz. Muammolari yechilgan joylarga borsak bo'ladi. Bu mana Turkiyadan kelgan mehmonimiz kichik sanoat zonasiga borib, o'sha mahsulotlarni chiqaradigan joylarni ko'rsak bo'ladi va bir necha tadbirkorlarimizning joylarini ko'rsak bo'ladi. Joyga chiqib ko'ramiz, to'g'rimi? Как раз для компании, которая находится в Узбекистане, да, они будут здесь заниматься как бы экспортом продукции, которая производится в Узбекистане, то есть это текстильная продукция. На этой части у нас есть в расчетах, ну, согласно как акимятам будем согласовывать, торговые специальные точки, это аутлет. Исторически хотят сохранить это место, потому что город требует этого. Тупо-торы, мы bu Baxt ko'lini xalqimiz, Toshkent ahli shu joyni ko'l sifatida va yozda cho'milish maskani sifatida ko'rishmoqchi. Bular shu hozir taklifdan kelib chiqib, o'zlarining loyihalarini ozgina o'zgartiradilar. Bu yerda xalqni fikri ham inobatga olinadi. Albatta, albatta. Biz shuning uchun bu Baxtni ko'lini Facebookda, Kunuzda Baxt ko'lini ko'rinishi deb
taxminiy qo'ydik buni, chunki xalqni ularni yozgan fikrlarini eshitish maqsadida va hozir shu fikrlardan kelib chiqqan holda takliflarni, loyihalarni shunga qarab to'g'rilaymiz va rahbariyatlarga olib chiqamiz shu takliflarni. Bu yerda 30 yildan beri muammo, suv bilan muammo. 30 yildan beri suv tushib ketaveradi pastga. Yana suv yo'q bo'ladi. O'shanda bu yerda juda ham bir mana investorlarimiz shu joylarni ham o'rganyapti hozir geolog bilan birga. To'g'rimi Farruh aka, bu yerda yaxshi o'sha haqiqiy tabiiy ko'lni yaratish kerak-da, shu suv tushib ketmaydigan bo'lish kerak. Demak, biz ikkinchi manzilga yo'l oldik. U qayerda joylashgan? Ikkinchi manzilimiz Bektemir tumanining kichik sanoat zonasiga boramiz hozir. Har kuni qilinadigan kun bo'yicha rejalarimiz bor o'zi. Rejalarga asosan hozir juda ko'p topshiriqlar ham ko'p, ishlarimiz ham ko'p. Har bittasini yo'l xarita qo'yganmiz o'zimizga. Rahbar avvalambor o'zini kompleksini ishlata olib bilish kerak. Kompleks ishlasa oxirgi qilinayotgan jarayon ham ishi tizimi bo'ladi. Tizim ishlash kerak. Tartib bo'lmagan joyda ishni natijasi ham bo'lmaydi. To'g'rilab, tekis qilib, keyin qurilish ishlarini olib borib boramiz. Mana shularni tekislash uchun, umuman bu yerni chiqindilardan tozalash uchun qancha vaqt kerak sizga? Bizim sezonimiz, bizim ishlab chiqargan produktimizning sezoni aprelda boshlanadi. Shu aprelgacha, xudo xolosa qurilishimiz shu boshlab, fevral oyining oxirigacha abonelarimizni olib kelib o'rnatishni boshlaymiz. Aprel oyida ishga tushamiz. Demak, sizga hozir tozalash ishlari uchun 1 oy vaqt kerak. 1 oy vaqt kerak. Undan keyin metal konstruksiya bilan tez-tez qurib chiqamiz. Katta ishlab chiqarish sexi shu yerga quriladi. Nima uchun bu yerni tanladingiz? Bozorimizga yaqin, Toshkent shahri ichida bo'lgani uchun bu yer bizga ma'qul tushdi. Biz 2019 yilda 30 ishchi bilan boshlaymiz, 30 ishchiga ish o'rni yaratamiz. 2021 yilgacha 55 ishchigacha chiqamiz, xudo xohlasa. Sizga ko'proq qiz bolalar kerakmi ishlash uchun, o'g'il bolalarmi? O'g'il bolalar kerak ko'proq. Bizda buxgalteriyada, ichkarida, ofisda qiz bolalar ishlatamiz, ish jarayonida bizga o'g'il bolalar bilan ishlaymiz. Chunki barcha mahsulotlari chet eldan keladigan import tovarlarni, qimmatga kirib kelayotgan tovarlarni bu ishlab chiqargan mahsulot arzon narxda bozorga kirib boradi. Shu joylarimizdan taklifini bir nechasini beramiz. Bular chiqib joyiga ko'rarlar. Mana 750 kvadratga o'zlarini investitsiya mablag'laridan kelib chiqqan holda bularga hozir 1000 kvadrat, 1.5 ming kvadrat kerak emas. O'zlarini pullari mablag'laridan kelib chiqqan holda shu kvadrat joyini so'ramoqdilar. Hozir va bularga shu oziqa shundan iboratki, o'zlarini kvadratlarida, o'zlarini sarmoyalarida kelib chiqqan holda biz joy taklif qilamiz. Joylarimiz aniq hujjat, tayin hammasi. Bular kelib ko'rarlar, 2 ta 3 ta joyi to'g'ri kelsa olarlar. To'g'ri kelmasalar ikkinchi joyga borib ko'ramiz va uchinchi joy oxirida baribir olib qolamiz bu investorimizni. Takliflar bir necha joylardan iborat. Demak, mana ko'rib turganingizdek, bu yer tashlandiq holatda investorning aytishi bo'yicha 4 oy, ya'ni yanvarning tugallanishi, fevral va mart oylari hamda aprel oylarining orasida bu yerda yangi ishlab chiqarish obyekti paydo bo'ladi.